bugun maktablar umuman yangicha tizimda o'quv faoliyatini boshlamoqda endi siz ta'lim maskaniga tashrif buyurganingizda dastavval tibbiyot xodimlarini uchratasiz ular isitmangizni o'lchab keyin maxsus ro'yxatdan o'tkazgan holda sizni maktabga kiritadilar sababi maxsus komissiyaning qaroriga muvofiq maktablarda o'quv va ish faoliyati endi mana shunday tarzda olib boriladi beruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 41 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi o'qituvchilari ham bugun o'z ishlarini karantin qoidalariga amal qilgan holda boshlashdi yaqin kunlarda boshlanadigan dars jarayonlari uchun maktabda barcha sharoitlar yaratilgan ma'lumki har yili o'quvchilar yangi o'quv yilining ilk kunlaridan bayramona bezatilgan sinfxonalarda darslarni boshlar edilar mazkur an'anaga sodiq qolgan mana shunday chiroyli tarzda bezatilgan sinflar maktabga ilk qadam qo'ygan o'quvchilarni kutmoqda maktab pandemiya sharoitida joriy ta'mirdan chiqarilib barcha sinflarda fanlar kesimiga oid barcha sharoitlar yaratildi jumladan fizik kimyo laboratoriya xonalari kompyuter xonasi kutubxona va sport zallari yangi jihozlar bilan ta'minlandi shuningdek maktabda sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilib karantin talablarini bajarish uchun alohida yuvinish va qo'l yuvish xonalari mavjud ularda doimiy issiq suv sovuq suv kelib turishi ta'minlangan bundan tashqari bu yerda qo'l yuvish vositalari bir martalik sochiqlar va antiseptik vositalar tayyorlab qo'yilgan bulardan tashqari hozirgi pandemiya sharoitidan kelib chiqib maktablarda hamshiraxonasi va maxsus dorixonalar ham faoliyati yo'lga qo'yilmoqda mazkur maktabda ham ushbu sharoitlar talab darajasida tashkil qilingan bizning burun tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli qirq birinchi umumo'r ta'lim maktabi 422 yuz yigirma ikki o'ringa mo'ljallangan bo'lib hozirda to'rt yuz yigirma to'qqiz o'quvchi ta'lim tarbiya olib kelmoqda bu o'quvchilarga qirqta oliy ma'lumotli o'qituvchilar ta'lim tarbiya berib kelmoqdalar

ayni pandemiya sharoitida ham og'ir vaziyat bo'lishiga qaramasdan yoshlarning zamonaviy ta'lim dargohlarida yangi pe texnologiyalar asosida ta'lim olishlariga davlatimiz har jihatdan katta e'tibor qaratgan Dar haqiqat yosh avlod vakillarining kelajak hayotga kim bo'lib kirib borishlari bugun ular qanday sharoitlarda ta'lim olishlariga ham bog'liqdir o'tgan 5 oy muddat barcha uchun sinovli qiyin kechdi o'quv jarayonlari onlayn tarzda o'tgani hammamizga ma'lum biroq bugungi sharoitdan kelib chiqqan holda maktablarda barcha sanitariya gigiyena qoidalari asosida tozalik va ozodalikka amal qilinib o'quvchi yoshlar ikki ming yigirmanchi ikki ming yigirma birinchi o'quv yilini yangicha sharoitda yangicha ko'rinishda zamonaviy va shinam sinfxonalarda davom ettiradilar va albatta o'z bilimlarini mustahkamlab olishadi